Opajon. Nima opajon? Nima opajon? Uyalmaysanmi? Uyalmaysanmi birovni eriga ko'z surishga? Nima qildim men senga? Gapir. Nima yomonlik qildim? Shoshmang opa, men aybdorman. Kim aybdor? Hammasiga pochcha o'zlari Nima? aybdor. Pochcha? Qanaqasiga pochcha aybdor bo'ladi? Yana erim shu paytgacha xiyonat qilmagan, ishonasanmi? Bir marotaba bo'lsa menga xiyonat qilmagan. Ishonsangiz-chi, menga o'zlari boshlab meni sevib qoldim deb aytdilar. Men o'zim ham qo'rqib ketdim. Sizlarga aytishdan qo'rqdim o'sha. Ishonmaysanmi? Men senga nima qildim? Gapir. Oilani buzishga nima qildim? Iltimos kechiring. O'zingni bas qizim. Bo'ldi qil, nima qilsa o'zingni qiynab. Bu yuzsizga gapirma. Bu shunaqa, beti yo'q buni, vijdonsiz. Qo'y qizim, bo'ldi, o'zingni bas qizim, bo'ldi. Oyijon, nimalar deyapsiz? Menda hech qanaqa ayb yo'q, rostdan oyijon. Allohga bog'liq. Gaplarni eshityapsizmi? Ayib yo'q emish. Birovni erini yo'lda urib, ayib yo'q deyapsan menda. Opajon, rostdan ham menda ayb yo'q, nega tushunmaysizlar? Men senga aytyapman, men erimga ishonaman. Hali hayotida bir marotaba bo'lsa menga xiyonat qilmagan. Oyi, mana buni gapni eshityapsizmi? Nimamush? Meni erim buni sevib qolgan ekanmish. Nimalar deyapsan? Uyalmaysanmi? Gapirayotganim yo'q, opajon, Alloh guvoh oyijon. Men aybdor emasman, oilamga xiyonat qilganim yo'q. Bo'ldi. Aybdor emas ekansan. Isbotla olaysanmi? Isbotla. Gapir. Bo'ldi qil qizim. Men erimdan boshqasi yo'qmi-da boshini aylantirishga? Ko'cha to'la erkak. Hozirman. Nimalar deyapsiz? O'zingni bos, bo'ldi qil. Qani. Turing, yo'qoling. Yo'qoling dedim sizga. Oyijon. Yo'qoling dedim, uyimdan chiqib keting. Meni o'g'limi boshi baloga qolmasin. Hozir kelib qolsa, bir narsa qilib qo'yishdan qo'rqayapman. Tushundingizmi? Uyaling. Hayf sizga. Guldek qizlaringiz bor. Shularni hech bo'lmaganda kelajagini o'ylasangiz bo'lardi-ku, a? Ularda nima gunoh? Norasida go'daylarda nima gunoh? Qizlaringizga kasri urishidan qo'rqmadingizmi, a? Hayf sizga. Oyijon. Yo'qoling dedim. Men umuman oilamga xiyonat qilganim yo'q. Xiyonat qilmadim. Qilari shunaqa bo'lib, xiyonat qilmadim deydi. Qarab tur. Seni ukam bilan bir kun ham yashattirmayman. Bo'ldi, o'tir, o'zingni bos, o'tir bola, bunda o'tirgin. Nima qilasa o'zingni qiynab gapir. Yuzsiz, uyatsiz. O'g'limi boshi baloga qolmasdan buni yo'qotish kerak. Uyalmaysanmi, a? Qizlaring bor. Kelajagi nima bo'ladi qizlarni? Hech bo'lmaganda shularni o'ylash kerak edi bu. Yuzsiz. Bo'ldi qil qizim. Asabiylashmagin. Asabiylashmay bo'ladimi, oyi? Nima bu? Nimaga xotinimga bunaqa SMS yozding? Yo'q, Ha? xotining emas. Ayolim yozayotdi, xotining ketib qolibdi. Telefonda gaplashganlaringni o'z quloqim bilan eshitdim. Nimaga aynan meni xotinim? Ha? Boshqa xotinim yo'qmidi? O'zingiz bosing. Ha, o'zingiz bosing, o'zingiz bosing. Bu ani bilagingizdagi kuchlaringizni uyga borib xotiningizga ishlatasiz. Endi xotiningizga yetmagan kuchni kelib meni yoqamdan olib menga ishlatishni shart emas. Tushunarli? Yo'q, alam